musulmonlar zamoni yomon bo'ldi halol yetmas harom qiymatli bo'ldi o'qilgan qur'onga quloq tutilmas shaytonlar semirdi quvvatli bo'ldi harom bilan xamir tutdi dunyoni eh, fasod ishlar qilgan hurmatli bo'ldi kimgaki tangridan xabar berursan tutib boshingga urar hujjatli bo'ldi shogird ustoziga xarxasha qilar o'g'il ota bilan izzatli bo'ldi faqirlar miskinlikdan tortdi qo'lin ko'ngilni yiqqanlar haybatli bo'ldi payg'ambar o'rniga o'tgan xo'jalar bu xalqning boshiga zahmatli bo'ldi jim bo'lay, ey g'ofil osiy hasi, og'zingni yum bu qanday she'r sher emas shirk to'kilyapti tilingdan qayerdan eshitding yoki o'zing to'kqib chiqaryapsanmi bunday shirk to'la so'zlarni nima emish xo'jalar o'zlarini payg'ambarning o'rnida deb hisoblar emish buni qarang kim bizning shirk gapirganimizni eshitgan ekan bu meniki emas shoir so'zlaridir shayx afandi shoir emas kofir so'zlari sher bunday bo'lmaydi xalqning muqaddas soatiga hurmat qilganlariga kufur sochib nomi sher deyilmaydi u shoir kim ekan xo'sh kim ekan bu kufr so'zlarning sohibi yunus deydilar bir darvishning so'zlaridir shayxim ovullarda qishloqlarda tillardan tillarga o'tib yuribdi u qaysi darvish yunus ekan yunus emro deydilar she'rni o'sha aytgan shayxim bizning nalixonda shu yerda yashagan toptiq emro sulton dargohida yetishgan ekan